Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Vulqon uz drabilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Bugungi videolarimizda mana 200 litrlik bochkaga mo'ljallangan don apparatimizni obzorni qilmoqchimiz. Ushbu apparatimiz mana shu tog'amiz Xorazm viloyati Xonqa tumanidan kelganlar. Tog'amiz zakazlariga binoni tayyorladik. Hozir dastgohga 6 lik setkasi qo'yilgan, mana. Xo'p. 39 kilo 8 kilo hozirroq qo'shirgan mana. 40 kilo donni maydalab, yorma shakligacha maydalab ko'ramiz qancha vaqt yetar ekan. Vaqtini ham hisoblab sizlarga ko'rsatib, avzor qilib beramiz. Doniyarjonning bu aparatini eshitib, Xorazmdan Xonqa tumanidan keldim. Bu yengilligi galaktikada profan yancha berasiz don. Ana shu tulligi bor. Faqat hozir bo'cha o'ziniki emas. Yollarda kang qilish mumkin. Albatta, albatta. Tanli qo'yilgani yo'q. Tanli qo'yib ishlatiladi. Agar o'zini ixtisoslashtirgan narsalarda 200 litrlik eski rossiyski bochka bo'lsa, qimirlamaydi-da bu. Do'stlar, mana yana ham batafsil tushuntirib ketsam, bu asli bu 200 litrlik bochka emas, bu boshqa narsa. Bunga mo'ljallanmagan tunuka bu. To'g'ri. Faqat tog'amizga endi biroz ko'rsatib, obzor qilib berish uchun shuni shunday bo'lsa ham chiqarib berishga qaror qildik. Ozroq changisa, kamchilik bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Ustunligi changmasligidan uni. Ulardan xolasa u olib borganlarda changimaydi bu. Bu 200 litrlik mo'ljal bochkaga mo'ljallangan, umuman chang chiqmasligi kerak. Qarab ko'rdi kamayadi. Bo'lsa to'xtulab. Buni endi hamma o'ziga ishlashiga qarab moslashtirib oladi. Boshladikmi? Degan narsa yo'q. Mana apparat ishga tushdi. Sekundalar qo'yiladi. Mana vaqtni hisoblaymiz hozir. Sekundalar o'chirildi. Bundan chiqqan mahsulotni mana sirasi vaqtni ekonom qilamiz. Mana bugungi katta akamizni yerli shalkalarga remenini to'g'dabmiz, bo'sh bo'lib qoldi. 40 kilo silos soldik. 26 kilo mosh sinig'ini soldik. Endi 40 kilo Makkani ham solib, aralashtirib, obzor qilib beramiz. Nima qilamiz, boshladikmi? Tayyormi? Tayyor. Boya ko'rganimizdek, bochka o'zining emas, ozroq changasi. 200 litrlik hozirgi bochka bo'lsa, undan chang bo'lmaydi. Shunga kamchilikni uzr so'raymiz. To'g'ri tushunasizlar. Bir qop lakoz birozdan kamaytirib yotdi. Apparat ovozlari ham eshitib turibsizlar. Magnitskani umuman даже qisqigani yo'q apparat. Ishlashi xudo xolisa zo'r. Bu changini hal qilsa bo'ladigan holat, bu muammo emas xudo xolisa. Uni ham to'g'irlab beramiz. Bu o'zini bochkasi bo'lmaganiga ozroq changyapti. Faqat bizlarning bulutlarimizga chiroyliroq joy bo'lish uchun shuni kimgadir kerak deb qadrinam yo'q qilishga qaror qildim mana. Xudo xolisa Alloh yotirmasin, natijamiz zo'r chiqyapti. Yani tahminen yarım kodun iki tarafı oldu. Hazırca bir yarım minit. Hazır 20 kilo açık kaldı içinde. Demek tahmini sok bu işi. Sok da bu işe bir üç dakika geçerken sonramız. Belki kamera, belki mikros. Kupra var, yeter. Videoyumuz güzel var. Ahır geçecek görün. Oxirida natijalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Eslatib o'taman, dastgoh 3 kilovat 3000 aparatlik motor bilan jihozlangan. 220 ga chiqdi.
bo'ldi. Bo'ldimi? 3 daqiqa. Qancha? 3 daqiqa 4 soniya. 3 daqiqa. O'tir. 3 daqiqa vaqt ketdi. Qarang, ot ko'rsatib qo'yaylik. Boya takrorlaganimizda endi bo'tchaga salligini qo'yib, o'zlari yor motorni apparatga olamiz. Do'stlar, mana natijamiz xudo xolasa kutganimizdek taxminan 3 daqiqa vaqt ketdi. Endi chiqalgan mahsulotni ham ko'rsatib o'taramiz. Pishiq joylari bor ekan, Donarjon bo'chgan ana bu yerda. Pishiq joylari. Shu. Mana. Shuni hisobiga boshini hozirroq changga tushga, yormasi. Bu yirik razmerami bu? Ha, bu yorma. 6 lik setkasi. 6 lik setkadan chiqqanam bu. Qo'yga, molga, atalarga, tovuqqa. Endi buni yana qanaqa setkalari bor, uni ham bir eslatib ketaylik. Xo'p, buni 2 lik setkasi bor. 40 kilo. Necha minut? 3 minut 4 soniya. Bari 5 minut ketdi. 5 minut. Hop, zakaz bo'yicha apparat 3 kilovat zakaz berilgandi. Xorazmdan kelishingizni bilib, 4 kilovatlik almashtirib oldim. Rahmatlikni, rahmat kuyingizni. 4 kilovat 3000 so'mda bu, ha? 3000 apparat, ha. Natijani yana bitta ko'rsatib qo'yaylik mana. Hurmatli obunachilar, bu masalan qo'yga bersa bo'ladigan razmer, ha? Bundan tashqari mana tog'ani qo'llari turibdi bu. Kepak razmeri. Kepak setkasi. Kepak setkasini ham qo'shib beramiz. Ha, montajlarni qilib montaj qilinglar. Ha, voltmetr hali ancha qilib montaj qilinglar. Yetib bo'lmadi hozir. Hozir ko'rdim. Hozir dastgohni yana ham batafsilroq tayyorroq qilib, mana bo'chkalab ko'ribsizlar, mana ko'rsatib ketdim, mana qishiq, singan joylari bor, shuni hisobiga changidi. Haqiqiy bo'chka bo'lsa, biz albatta sanliklardan macharcha nadir beramiz sanligidan. Rezinka. Sanligidan beramiz. Sanligi bor, sanligi bor mana. Sanligidan qo'yib qo'yib beramiz, uni o'zingiz borib qo'yib olasiz. Xudo xolosa changgan holat undan bo'lmaydi. Hop, apparat 3 kilovat 3000 aborot. Quruq donlarni maydalashga mo'ljallangan 220 zavodda yangi motor bilan narxi 2 million 500 ming so'm. Mana shu holatda. Mana shu holatda bor. Hozir ichida Toshkent Sobran ipodromgacha dastlab. O'zingiz bochka olasiz, bochka shuni o'rnatib olsangiz tayyor holatda. Bochka jalka mavzu faqat transportirovka yetkazib berish noqulay bo'lganligi uchun bochkasi beringiz. Bochka joyida bir ikkita apparat bemalol ketsa bo'laveradi, shunga to'g'ri tushunasizda bochkani. İstalgan viloyatingizda unaqa o'ta qimmat ham turmaydi. Bemalol topib ishlashingiz mumkin. To'g'ri, asosiy apparat ma'qulmi? Apparatda gap yo'q. Ana bu o'zimizning bochkalari tushsa, bu hozirgi changish ham yo'qolib deydi bu, ha? Orasini bir qilatga qo'yilsa. Ha, xudo xolasa tomondan muammo bo'lmaydi. Endi mabodo sota maydalayman desangiz. Ha, buni olib qo'yasiz. Ha. Zafronkani olib qo'yasiz. Zaslonkalari bo'shaydi. Bitta bittadan sota tashlaysiz ham bo'laveradi. Ha. Nima gap yo'q. U ham kuladi lekin. Ha, hozir setkada bunda bo'lmas u, arqinda bo'ladi. Tekroq. Hurmatli obunachilar, buning shuning bilan bugungi videorolikimizni yakunlaymiz. Devalar mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilgan holda yoki mana rasmiy kanallarimizni ko'rib turibsizlar ekranlaringizda. Xudo xohlasa ham biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Shu va boshqa turdagi 20 xildan ortiq dastgohlar mana bizda ishlab chiqariladi. Bemalol shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqqan holda zakaz berishingiz mumkin. 220 da ishlaydigan, 3000 da ishlaydigan katta va kichik apparatlarni hamma turdan xudo xolasa yetkazib beramiz. Kanalimizni kuzatib boring, obuna bo'lmagan bo'lsangiz podpisatsiya tugmasiga bosib obuna bo'ling va bitta like tayyam esladigan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.